рост 1,77 сантиметра, вес 65-800. Тренер Тынштык Омурзаков. Он мастер спорта по ушу санда. Чемпион Кыргызстана по ММА. Профрекорд. Бешта жаң, бешта галаба. Представляющий спортивный клуб Улу Кыргыз, Кыргызстан. Уош! Тынштык Кабылан! Каны Бекула! Его соперник красный угол, ему 30 лет. Рост 1,75 сантиметров, вес 66 килограмм ровно. Тренер Эльдор Рыхсиев. Он мастер спорта и чемпион Узбекистана по панкратиону и по боевому самбо. Профрейкер Сакстаджайн Олдтагалаба. Представляющий спортивный клуб Old School Узбекистан Ташкент. Сардор Yana bir bor barchaga assalomu alaykum. Xayrli kech. Yo'g'iga kimga qarab ketyapmiz? Referi va oktagonda Murodov professional ligasining 7-chi turniri davom etyapti. UzReport TV da esa mana shu turnirning jonli translyatsiyasi amalga oshirilyapti va hamkasblarim bilan chaqiruvchilar marafonini ham davom ettiryapmiz. Navbat menga. Hamkasbim Aziz Mirsaidov bilan birga davom etamiz. Bundan avval Fahriddin Turopov, Hasan Turdaliyev janglarni ajoyib tarzda sharhlab borishdi. Asosiy kartga kelib qo'shilamiz va birinchi men chaqirqoldi faoliyat olib boradigan birinchi jang 66 kilogram vazn toifasida bo'lib o'tadi. Sardor Xudoyberdiyev hamkasbimiz qizil rangli kiyimda oktagonga chiqqan, uning raqibi qirg'izistonlik Tinchtibek Kanibekulu. Talantli jangchi, yosh 22 yoshda 5ta jang 5ta g'alaba, lekin Xudoyberdiyevning ham biz talantiga ishonamiz, nasib qilsa o'z yurtidan chiroyli g'alaba qayd etishni kutib qolamiz, lekin ko'rinib turibdi bular stoykada jang qilishyapti, ya'ni qilishmoqchi. Yondashuvga e'tibor beradigan bo'lsak, bir daqiqa ichida birortasi kurashga kirishga umuman harakat qilgani yo'q. Bir tomondan stoykada davom etsa jang qiziqarliroq o'tadi deyishimiz ham mumkin. Aslida ba'zida jitsirlar topiladiki, kurashni ham san'at darajasiga olib chiqadi. Birinchi raund razvedka odatdagidek, bu reyting jangi 3ta raunddan iborat. Sekin sekin markazni egallab olyapti Xudoyberdiyev, ammo Kanibekulu ham faollik ko'rsatib qo'yyapti ora-orada, oyoqni ishga solib, lekin jeblar tashlab qo'yib oldinga, aslida oktagon bo'ylab aktiv harakatlanyapti. Do'stlar, yana bir bor eslatib o'taman, O'zbekiston MMA olamida mana bu turnir tarixiy deyishimiz ham mumkin, chunki birinchi marta UFC Fight Pass platformasida translyatsiya qilinyapti ko'plab mamlakatlarga. Endi UFC Fight Pass bilasiz, bu rasman UFC'ning translyatsiya amalga oshiruvchi platformasi hisoblanadi. Unga asosan promotiondagi turnirlar kiradi, lekin aynan Markaziy Osiyoda MMA'ni, xususan o'sha qirollik promotionni targ'ib qilish maqsadida Fight Pass Muradov professional ligasiga ham mana shunday status berishga qaror qildi. Umid qilamizki, davomiy bo'ladi hamkorlik, xususan UzReportda namoyish etilishi ham ramziy ma'no kasb etadi, chunki ma'lum vaqt davomida UzReport aktiv ravishda UFC turnirlarini translyatsiya qildi, lekin o'zimizda o'tayotgan turnirlar darajasi ham tobora oshib boryapti va aynan Fight Pass orqali balki o'sha Markaziy Osiyodagi janglar ham e'tiborga tushadi. Mana shunday janglar orqali bilasizmi hozir nima bo'ldi? Hozir referi sal aktivlikka chaqiryapti. Zarbasiz jang o'tkazishyapti. Urushlaring, shuncha odam kelib kutib o'tiribdi yarim kechasi deb. Oyil referiga zo'r.
to'g'ri aralashdi, hech ham e'tirozga o'rin yo'q. O'z ishini qildi. Muxlislar jang ko'rish uchun kelishdi, to'g'ri. Bu sportchilarni ham tushunsa bo'ladi, ular o'z rejasi bilan chiqishgan oktagonga. Xudoyberdiyev bosim qilishga harakat qilyapti, Kanibek faol footwork bilan har xil burchaklar ostidan oyoqda zarbalar yo'llayapti. Uni bitta nuqtada tuta olmayapti Xudoyberdiyev. Agar sal pauza bersa Kanibek, darhol o'ylaymanki Sardor ishga kirishadi. Bir daqiqa qolyapti birinchi raund tugashiga. Yana bosim, yana zarbasiz bosim. Asosan oyoqlar ishlayapti, u ham yuqoriga emas, pastga nuqtalarga yo'naltirilayotgan zarbalar, low kicklar, leg kicklar. Hattoki Kanibekning chap oyog'ida ozgina gematoma izlari paydo bo'lishni boshlagandek. Yangi paydo bo'ldimi yoki avvaldan bormidi, hozir ayta olmayman. O'rinda Xudoyberdiyevning oyog'i ham ancha qizarib, rangi o'zgarib qolgan. Chap oyoq bunda ham ikkala sportchining oyoqlarida talofat izlarini ko'rishimiz mumkin. Xususan oyoqqa hujumlar, ha, Xudoyberdiyev hattoki jiddiyroq qizarish. Oxirgi sekundlar, Xudoyberdiyev o'ng qo'l zarbasi bilan hujumga kirib bordi. Ikkinchi bek hamon footwork orqali qochyapti hujumlardan. Birinchi raund o'z nuqtasiga yetdi. Do'stona kayfiyat, o'zaro hurmat, respekt. Referi sportchilarning birinchi raundni razvedkaga sarflagandan biz unumli foydalandik deb bemalol aytishimiz mumkin. Arena to'la. Muxlislar ham o'rganishdi. Va Muradov ligasining bitta YouTube tarafi lokatsiyasi keng. Butun respublika bo'ylab tashkil etilyapti musobaqalar. Mana navbat Toshkent shahriga yetib keldi. Navbatdagi turnir Toshkent shahrida deylik. 7-7 sanada yaxshi o'ng qo'l hozir Xudoyberdiyev. Nihoyat harakatdagi raqibini tutishga erishdi. Faqat ana shu oldi oyoq kasallik yo'q qilish kerak. Yaxshi hozir qo'l panch bilan tutib oldi. Yaxshi 1-2 bordi nuqtasiga. Menimcha o'rganib chiqdi Xudoyberdiyev Kanibek O'luni harakatlari dinamikasini, yo'nalishlarini, qayerga qanday qadam tashlayapti. Bir raundni shunga sarfladi. Haligi futbolda Messi maydonda yayov yurib, kim qayerda joylashgan, raqib qanday harakatlanyapti, sheriklari qanday ochilyapti, kuzatib bitta pas bilan chiqarib yuboradi. Shunga o'xshab ikkinchi bek ham
qanday yo'nalishda harakat qilayotganini Xudoyberdi bir raund o'rganib chiqdi va hozir ikkinchi raundda ustunlikni o'z qo'liga olishga harakat qilyapti. Buni sezgan Kanabekulu masofani qisqartirdi, klinchga intildi. Go'yoki takedownga harakat, voy, ko'tardi-yu ota olmadi yaxshi yani. Xudoyberdiyev muvozanatni saqlab qoldi. So'nggi pallada bitta oyog'ini muvozanatni saqlab qolishga erishdi. Deyarli ko'tarib bo'lgan, ko'targandan keyin bo'ldi, uchirish aniq. Shu sal bo'lsa ham tayanchni. Tushdi baribir, tushdi. Uslubga tushib qoldi. Ozgina ball to'plashga erishdi. Qirg'izistonlik atlet. Hech qisi yo'q, kurash davom etadi, harakat qilsa Xudoyberdi vaziyatni o'nglashi mumkin. Raundning boshida u aktiv bo'ldi, bir ikkita yaxshi zarbalar berdi. Keyin Kanabekuluga takedown hisoblanadi. Mana bu xavfli bo'ldi, tirsak bilan boshini orqa qismiga mumkin emas. O'rnidan turdi Xudoyberdiyev, Sardor, Oyil bo'ldi. Stoykada urusha vergani yaxshi nazarimda. Chunki shu kichik epizodning o'zi ko'rsatib berdiki, Tinchbekning kurashda talanti bor. Yaxshi uslub bilan yiqitdi ham yurtimizni. Tan olib aytish kerak. Yaxshi qizi. Faollik qayd etib qo'yaverish kerak. Ham baribir ta'sir qiladi. Mana bu referi bilan naqa yo'li o'tmaydi. Klinchda dam olish uslubi o'tmaydi. Ana Sardor ketdi. 1-2, 1-2. Hop! Uppercut. Yakka zarbalar hozircha, yaxshi leg kick. Endi o'tkazib yubordi. Ikkinchi bekdan qisqa masofada oyoqqa hujum. Shaxmat partiyasi oktagonda. Taktik kurash kechyapti asosan. Kim birinchi xato qiladi degan o'yin. Oyoqqa son qismiga. Masofani qisqartiraverish kerakmi deyman-da Sardor. Oy oy oy, tutilib qoldi hozir. Bitta oyog'ini ham ko'tarib, aynan muvozanatni yo'qotib qo'ydi. Haligi Charles Oliveira'ning Makhachevga qarshi xatosi deyarli, faqat uning baxtiga raqib qo'l bilan urishga ulgurdi. Bu signal Xudoyberdiyevga yaxshi. Hozir Xudoyberdiyev oktagon chetiga taqab oldi raqibini va shu yerni o'zida nazorat qilish mumkin edi. Mashg'ulotlar o'tkazyapti aktiv ravishda. Ya'ni unga murabbiylik qildi zarba texnikasi bo'yicha.
O'zbekiston MMA olami sekin yaqinlashyapti yaxshi darajaga. Uchinchi hal qiluvchi raund Xudoyberdiyev yanada aktivroq boshladi. Bu jangda teskarisiga ketyapti. Yani odatda dastlabki raundlarda kuch, energiya, kardio yuqori darajada paytida sportchilar aktiv bo'lib, oxir 3-chi raundga kelib, hansirab qolib, qiyinroq, og'irroq harakatlanishadi. Bular teskarisi. Boshida sekin kirishib, mana endi 3-chi raundga kelib, zarbalar ko'paydi. Oy. Overhand bilan kirib bordi. Kanbekovlu xavfli zarba. Xudoyberdiyev hattoki bir silkingandek bo'ldi-yu, tez o'ziga keldi. Va yana ko'tardi. Otishga erisha olmadi. Ikkinchi bek. Ko'rinib turibdi, talantli yigit u ham. Mehmon bo'lishiga qaramasdan, men ham mahoratini tan olib aytish kerak. U stoykada ham yomonmiz. Ayniqsa kurashi yaxshi ekan. Yaxshi. Mana shu yerdan hozir nimadir o'ylab topsa bo'ladi. Bo'yinga harakat, gardni yopish zarurati bor, chunki tanasini nazorat qila olsa, Kanbek bo'g'ishdan ham chiqib ketishi osonroq. Shuning uchun, mana gard yop. Quluflab olish kerak faqat. Yo'q, quluflashga ulgurmadi. Berdi. Aksincha o'zi hozir bosim ostida qoldi. Lekin o'rnidan turdi, kuch bor. Bemalol parterdan turib kurashni davom ettiryapti. Ana bitta chiroyli yakun, yarim raund. Hali noma'lum bu jangda kim favorit ekanligi. İşte Bekning 3-chi raunddagi ikkita overhandda juda xavfli chiqdi. Hammasini ko'ryapti. Berdiyev kuzatib, raqibni nazorat qilib, lekin kam uryapti. Kam, shu son. To'g'ri sifatga ishlayapti. Son ham kerak, bular hakamlarga ta'sir qilish. Aktivlikka qaraydi hakam. Ayniqsa 3-chi raund. 3-chi raunddagi aktivlik 1-chi raunddagini bosib ketadi odam. Hop, belni oldi. Oyoqni nazorat qildi, bittasini. Ko'tarib otishga olganmikan? Mana oktagon chetiga taqab oldi. Hozir chap qo'lda ishlayverish kerak u zarbaga. Aylida ozgina bo'lsa ham aktivlik hisobidan ustunlikni oladi. Balki bo'g'ish. Menimcha shunday qilmoqchi Xudoyberdiyev. Agar adashmagan bo'lsam, bo'g'ishga o'tmoqchi xuddi shunday. Bo'yin olindi. Ikkinchi qo'li yetishmayapti. Ikkinchi qo'li yetishmayapti. Ana tortta oyoq bilan nazorati bor. Tort 20 sekund. Endi to'g'ri hozir ochkolar bo'yicha ham yutib ketish ehtimoli yuqori Xudoyberdiyevning aynan oxirgi raunddagi aktivligi evaziga. Ammo chiroyli yakun bo'lardi-da hozir bo'g'ib qo'ygan. Bo'ldi, jang tugadi. Endi sal xavotir va hayajon bo'ladi baribir. 100%